Assalamualaikum. Samat tanlagansiz opa ruhingizga. Chunki shu sima bildirishda, aynan shu sima bildirishda va shuna his qildim o'zim ham. Shu berilgan ruhiy ismni o'zim yaxshi his qildim, yaxshi qabul qildim va shunda qoldim. Balki o'zgartirishim mumkin, lekin hozircha bu qat'iy. Shunday mazmun boradiki, professional kurs yana qachon bo'ladi? Professional kurs jonli bo'lishi qachon? Yoki onlayn tarzda jonli bo'lishi qachon? Taxminan qachonga belgilanyapti? Yoki shunday xatlar ko'paydiki, shu kunlarda shunaqa xatlar ko'paydi, qanaqa qilib sizga shogird tushsam bo'ladi? Shogirdlikda qonun qoidalari qanday? Nima qilsam bo'ladi? Va shunga o'xshash xatlar ko'paydi. Sizlarni sezish juda yoqimli.
sizlarni sezib turish juda ham yoqimli, sizlarni his qilish juda ham yoqimli. Har biringizni yozayotgan so'zlaringizni ko'rib gaplashishga kirishib ketgim kelyapti. Lekin efirimizdan maqsad bor. Efirimizda mavzusi bor. Ya'ni bugun beradigan muhim ma'lumotlarim bor. Shuning uchun bugungi temani kechadan beri so'rayotgandim. Albatta his qildik. Shuni his qildik sizlar. Demoqchimanki, professional kurs, prof kurs. Bu esa nima? Prof kurs nima uchun kerak? Prof kurs nega hamma qiziqadi? Va prof kurs nima beradi o'zi bilan? Professional kursda bazasi nega yaratilgan? Va u nega bunday hammani to'xtovsiz xohishiga tushgan, maqsadiga aylangan? Ya'ni hamma bu kursni xohlaydi va u nega mana shunday natijalarga ega? Professional kurs birinchi natijalardan keladigan bo'lsak, bu juda uzoq muddat bitta komandani ishlashi, ya'ni juda uzoq muddat bitta komanda bilan ishlashimiz. Ba'zida bo'ladi, bizani professional kursimiz davomiyligi 8 oyga boradi. Birinchi va ikkinchi bosqichlar albatta. Chunki faqat bitta bosqichdan bormaymiz. Biz yakundagi sertifikat beramiz. Ya'ni kechki kurs yakunlangan paytdagina sertifikat beramiz. Va shuni hisobiga bu kurs 8 oyga cho'ziladi. O'zi 6 oy chamasida bo'lish kerak, lekin ba'zan guruh juda og'ir nagruzkaga tushganligini hisobiga biz tanaffuslar beramiz va bu 8 oyga cho'ziladi. Bu ikkita bosqichli kursda dars jamlangan, o'zini ichiga oladi 40 ta darsda. 2-3 soatdan bo'ladigan 40 ta dars o'zini ichiga oladi. Bu taxminan 120 soatni tashkil qiladi. Agar oliy o'quv yurtini plani bo'yicha gapiradigan bo'lsak, bu 2-3 yillik tematikani tashkil qilar ekan. Ya'ni bu shunchalik uzoqlikda demoqchiman. Ya'ni bu shunchalik mukammallikni o'ziga oladi professional kurs. Va natijalar shunga yarasha bo'ladi. Ya'ni professional kursimiz ishtirokchilarining hayoti haqiqatan o'zgaradi. Qaysi ma'noda? Ular nafaqat psixolog yoki ezoterik bo'lib yetishi haqida gap ketmayapti. Bu ikkinchi masala. Men uchun bu ikkinchi masala. Ulardan psixolog yoki ezoterik chiqarish bu men uchun ikkinchi masala. Asosiy maqsadimiz ishtirokchilarimiz hayoti, ichki dunyosi, atrof olami barcha barchasini o'zgarishi va bu orqali yaqinlarini hayotda o'zgarishi, oilasini, farzandlarini, turmush o'rtog'i bilan munosabati, kollektiv bilan, qarindoshlar bilan, hamma-hammasi bilan munosabati o'zgarishiga olib keladi.
bu münasebet, bu kurs münasebetten taşkara sağlığınızga qaratilgan, farzandlaringiz salomatligiga qaratilgan, turmush o'rtog'ingizga salomatligiga qaratilgan, yon atrofingizga salomatligiga qaratilgan. Undan tashqari bu kurs sizni jamiyatdagi o'rningizga qaratilgan. Ya'ni sizni inson sifatida, ruh sifatida har qanday kasbda o'zingizni o'rningizni mukammal egallashingiz uchun. Kasbingizni ishchi emas, ijodkorga aylanishingizga qaratilgan. Va bu orqali sizni moddiy olamingiz ko'tarilishiga, tiklanishiga qaratilgan. Va eng muhimi, bu kurs sizni shartsiz sevgi olamiga yashashingizga qaratilgan. Energetik olamda mavjud bo'lishingizga qaratilgan. Energetik olamingizni o'stirishga qaratilgan. O'zingizni to'lqiningizni, vibratsiyangizni ko'tarishga qaratilgan kurs. Bu nafaqat psixolog bo'lish xohlovchilar, ezoterik bo'lish xohlovchilar, trener bo'lish xohlovchilar, balki har bitta inson uchun kerakli kurs deb bilaman. Boshqa davlatlarda professional kurs ichida beradigan bilimlarimiz oddiy hayot tarziga aylangan. Ular bu bilimlarni oddiy hayot tarzida ishlatishadi. Rivojlangan davlatlarda albatta. Ya'ni rivojlangan davlatlarda biz hozir professional kursda beradigan bilimlarimizni hamma biladi va hamma o'zini hayot tarziga aylantirishgan. Hayotni sevgiga, nurga, komfort holatiga aylantirib olishgan. Bizda qolgan bu kurs orqali psixolog bo'lish va haliyam biz shunday nazardamiz, ya'ni professional kurs orqali faqat psixolog bo'ladi, faqat psixolog bo'lish mumkin, bu kurs faqat psixologlarga qaratilgan kurs deb o'ylaymiz. Aslida bu kurs hammamiz uchun, har bir hayotini sevgiga aylantirmoqchi bo'lgan inson uchun, farzandlar bilan, turmush o'rtoq bilan, oila, kasbida moddiy tomonlama rivojlanmoqchi bo'lgan har bitta inson uchun bu juda ham muhim kurs va o'z ichiga mukammal tarzda bilimlarni egallagan, kirgizgan, jamlagan. Ko'rib boryapsiz bu kursimizni natijalarini. Hali bu hammasi emas, imkon qadar sizga natijalari berishda davom etyapmiz. Ya'ni ishtirokchilarimizning hayoti qanchalik o'zgargani, o'zini jamiyatdagi o'rnini bu kurs orqali qanchalik yarata olganligi. Hammasini berganmiz va o'ylaymanki, bularni evazi o'laroq bu kurs yana so'ralyapti. Yana qo'yilishi so'ralyapti. Lekin hozir bugun aytamanki, bugun aytolaman shuni. Kursni qayta qo'yish haqida his qilmayapman. Bu kursni qayta qo'yilish haqida his qilmayapman. Ya'ni kurs meni nazarimda bo'lishi kerak. Har gal
treneri yangi bilimlarni ochib berishi kerak. Har gal treneri yangi bilimlarni ochib berishi kerak. Har qanday trening, har qanday kurs, har qanday seminar, har qanday retreat ijodkorni yangi bilimlarni ochib berishi kerak. Psixolog sifatida, ezoterik sifatida, agar aytish joiz bo'lsa, vrach-psixolog sifatida bu kursni mukammal tarzda berib bo'ldim. Ya'ni professional kursda nimalar berilishi kerak bo'lsa, hammasini berib bo'ldim. Endi beradigan kurslarim bu kursda vibratsiyasida emas, bu kursda to'lqinida emas. Endi beradigan kurslarim psixolog chiqasish darajasida o'lchamida emas, psixolog tayyorlash o'lchamida emas. Buni to'liq formatini berib bo'ldim. Endi bu kurs meni o'stirmaydi, men uchun ijodkorlik bera olmaydi. Bu kursni yaqindagina yakunladikmiz, 2020-yilni dekabrini oxirida yakunladik. Yangitdan yangi bilimlar bilan to'ldirilgan formatini yakunladik. Haqiqatdan hozirgacha bo'lgan barcha bilimlarimni jamlagan holatda yakunladik. Bugungacha bo'lgan psixolog sifatida, ezoterik sifatida, trener sifatida hamma tajribalarimni jamlab joylashtirilgan formatini yakunladik. To'ldirilgan formatni, mukammal formatni. Haqiqatdan siz psixolog, ezoterik, trener sifatida, energiya bilan ishlovchi tabib sifatida sizga nima kerak bo'ladigan bo'lsa, hamma qurollar jamlangan holatda biz bu kursni yakunladik. Va endi beradigan bo'lsam, bu kursda men umuman boshqa o'lchamda bergan bo'laman. Ya'ni endi bu kursdan siz psixolog bo'lib chiqmasligingiz mumkin. Endi bu kurs vibratsiyasi, hozir gi vibratsiyamda bersak, sizni qiynab qo'yishi mumkin. Hozirgacha jamlangan bilimlar bilan siz meni hozirgacha bo'lgan holatimni va tajribalarimni, o'tirgan yo'llarimni, transformatsiyalarimni va rivojimni bemalol his qila olishingiz mumkin. Natijani xuddi shunday ola olishingiz mumkin. Xuddi shu tezlikda, xuddi shu rivojda ola olishingiz mumkin. Lekin hozir beradigan bo'lsam, men sizni qiynab qo'ygan bo'laman. Va bu kursda boshqa bermaslikni qaror qildim. Chunki bu bor, o'sha bor bu kurs. Jamlangan holatda bu bor. Tayyorlangan, jamlangan holatda bor. Video formatda, audio formatda, platformada joylashtirilgan. Bu tayyor holatda. Buni qaytadan o'tishlik meni o'stirmaydi.
bo'lgan ishtirokchilarimiz, eshituvchilarimiz hammasiga agar sizda xohish bo'lsa, faqat mana shu kursni olishingizni tavsiya qilaman. Chunki boshqa format, boshqa takroran prof kurs bo'lmaydi. Bo'lganda ham bu psixolog tayyorlovchi prof kurs bo'lmaydi. Psixolog tayyorlovchi professional kurs oxirgi formatda eng mukammal holatda yaratilgan. Undan ortig'i уже boshqa vibratsiya bo'ladi. Bu kurs nega mana shunday ta'riflayapman? Chunki bu kursda o'zimni psixologiyaga kirganimdan buyon 2008-yildan buyon va ezoterikada 2007-yildan buyon 2017-yildan buyon shu vaqtgacha bo'lgan barcha tajribalarim mujassar bilan ishlashdagi tajribalarim o'tilgan yo'llarim hammasi jamlangan va haqiqatdan yuqori natijaga ega kurs. Bu kursda energetik bilimlar ham joylashtirilgan. Kvant hayotingizni o'zgartirish bilimlari ham kirgizilgan. Ya'ni energetik tarzda siz bu kurs orqali o'zingizni hayotingizni butunlay o'zgartirishingiz mumkin. Muammo o'chamidan chiqishingiz mumkin. Bu kursda ezoterik bilimlardan tashqari kvant fizik bilimlari ham berilgan. Va bu bilimlar orqali siz hayotingizdagi barcha savollaringizni yechishingiz mumkin. Hayotingizdagi barcha savolni, ya'ni bu kursni men faqat psixolog bo'lishingiz uchun tavsiya qilmayman. Siz hayotingizni butunlay 360 gradusga o'zgartirishingiz uchun tavsiya qilaman. Agar psixolog ezoterik bo'lish uchun yaratilgan kurs desak, bu kursni nomini juda ham haqiqiy qilib olgan bo'lamiz. Judayam keng ma'noda, keng mazmunda yaratilgan kurs. Ya'ni endi shu davr keldi. Har bitta inson o'zi uchun psixolog, o'zi uchun ezoterik, o'zi uchun hayotini yaratuvchisi bo'ladigan davr keldi. Har bitta inson bu bilimlarni o'zi bilishi kerak bo'lgan davr keldi. Ya'ni o'zi bilishi kerak bo'lgan bilimlarga psixologga borish shart emas endi. Sizda bo'lishi kerak bu bilimlar oila haqida, farzand haqida, munosabatlar haqida, shartsiz sevgi munosabatlari haqida. Bular hammasi o'zida bo'lishi kerak endi. Har bir inson bilishi kerak bularni. Yangi
sizga o'tilayotgan kurs emas, aynan shu kursni tavsiya qilaman. Chunki boshqa o'tmayman bu kursni. Endi o'tadigan kurslarimiz, agar qatnashayotganlar bor bo'lsa, umuman boshqa o'lchamda. Umuman boshqa o'lchamda. Professional kurs haqida gapiradigan bo'lsak, kurs birinchi va ikkinchi bosqichdan iborat. Siz kursni o'zingiz uchun sotib olganingizdan keyin o'zingizda tezligingizda bizga topshiriqlarni topshirasiz. Alohida birinchi kurs va ikkinchi kursni olishingiz mumkin yoki jamlangan holatda olishingiz mumkin. Topshiriqlarni topshirasiz. Bizani komandamizni, sevgi to'la oilamizni chestichkasi guruhga topshirasiz. Va yakunda men bilan imtihonda bo'lasiz, suhbatda bo'lasiz. Va to'liq 40 ta dars yakunlangandan keyin, topshiriqlar topshirilgandan keyin men orqali sertifikat olishingiz mumkin. Ya'ni mukammal tarzda bajarilganligini his qilsam, sertifikat beriladi sizga kurs yakunida. Ya'ni siz sotib olayotgan video formatdagi kurs yakunida siz sertifikatlanasiz. Ya'ni qaysiki sertifikat siz bu bilimlarni olganligingiz haqida sizga sertifikat. Kurs yakunida, ikkinchi kurs yakunida beriladi. Birinchi bosqich uchun psixolog ezoterik sertifikati, ikkinchi bosqich uchun parapsixolog energet, ya'ni energiyalar bilan davolovchi tabib, trener sertifikatini olasiz. Bu hech qanday qonuniy kuchga ega emas. Hech qanday qonuniy kuchga ega emas, yuridik kuchga ega emas. Bu kurs o'zining hayotini, javobgarligini olgan, ololgan ishtirokchilar uchun. O'zining hayotini yaratuvchi bo'lishni istagan o'quvchilarimiz uchun. O'zini hayotini arxitektori bo'lishni istovchi ishtirokchilarimiz uchun mos keladigan kurs. Agar bu kursni yuridik tomondan qanaqadir sizga yordam berish haqida o'ylasangiz, bu kurs siz uchun emas. Sizga qaratilmagan. Chunki bu kurs u onda yaratilmagan. Sizga beradigan ma'lumotlarim haqida qisqacha yozib o'tgan edim. Nimalarni qoldirdim? Bo'lgan dekabrda 19-20larida kursni yakunladik va sertifikatlash marosimi yanvarda bo'ldi bu kursimiz bilan. Da kurs yakunlandi. Lekin haligacha bu kursimiz to'lishda davom etyapti. Ya'ni
Endi bu kursda o'zini hayotini javobgarligini olgan o'quvchilar mustaqil ravishda o'qishda davom etishyapti. Guruh to'lishda davom etyapti. Ko'payishda davom etyapti, o'sishda davom etyapti. Endi aytmoqchimanki, nega jonli emas? Nega jonli bo'lishini xohlayman men? Jonli o'tilganda boshqacha olaman deyishingiz mumkin. Jonli o'qish kim uchun? Jonli o'qish haligacha meni orqamdan kimdir tepib turishi kerak deb o'ylayotgan uchun. Agar qo'pol aytayotgan bo'lsam. Mustaqil o'zlashtira olamanmi? Oliy ma'lumot shart emasmi? Ha, mustaqil o'zlashtira olasiz. Oliy ma'lumot umuman kerak emas. Ahamiyatsiz. Chunki bu kurs o'zingiz uchun. Va o'ylab ko'rasiz o'zingiz. Siz faoliyat yuritasizmi yo'qmi? Bu kursdan keyin. Bu sizga bog'liq bo'ladi. Jonli ravishda so'ralgan vaqtda, ya'ni bu qanday ma'noni anglatadi? Ya'ni meni orqamdan tepib turasizmi degan ma'noni anglatadi. Ya'ni men faqatgina meni orqamdan tergab turilgan vaqtdagina o'zimni o'zgartira olaman. Qolgan vaqtda mas'uliyat sizda degan ma'noni bildiradi. Ya'ni o'zini hayotini mas'uliyatini butunlay trenerga topshirib qo'yilgandagina bu kurs jonli o'tilgani ma'qul. Ya'ni siz jonli tarzda boshqa trenerlarda qatnashganingiz ma'qul. Onlayn o'qish, onlaynda mustaqil o'rganish o'zini hayotini mas'uliyati o'zini zimmasiga olingan o'quvchilarga qaratilgan. Ya'ni siz 40 ta darsni o'zingiz mustaqil o'zlashtirasiz. Albatta, savollaringizga javob berib turiladi. Siz guruhda yolg'iz bo'lmaysiz, yolg'iz emassiz. Siz sevgi to'la oilamiz qarshi oladi. Va bemalol yordam olishingiz mumkin bo'ladi. Lekin asosiy javobgarlik sizda. Asosiy mas'uliyat sizda bo'ladi. Bu kursda nima qilding? Endi siz sotib oladigan platforma shaklidagi kursda nima qilding? Nimaga qilmading? Nega qilmading? Qanday jazo beray? Qanday jazo bersam qilasan degan narsalar bo'lmaydi. Ya'ni endi bu oyundan chiqishimiz kerak. Hayotimiz mas'uliyatini kimgadir berish va kimdir orqali bu mas'uliyatni olish ongidan chiqishimiz kerak. Ya'ni siz o'zingiz hayotingizni yaratuvchisiga aylanishingiz kerak, javobgarligiga aylanishingiz kerak. Ya'ni endi tepilish, qo'rqitish, tahdid ongidan chiqish kerak. Ya'ni meni har doim tepib turilganda, tahdid qilib turilgan paytda, nazoratda bo'lib turilgan paytda qilaman. Ya'ni haftada 2 marta onlayn ravishda yoki jonli ravishda bo'lsa-da, meni har doim trenerim orqamdan tepib tursa, o'sha paytda men
o'zlashtiraman kursi va pulimni oqlayman va hayotimni o'zgartiraman deyish ongidan o'sha chiqishimiz kerak. Insoniyatda ongi haliyam bu ongda bo'ladigan bo'lsa, yer yuzida bu ko'tarilishlar hali davom etaveradi. Ya'ni haliyam past vibratsiyali energiya sizga kerak bo'lsa, sizni tepib turish, qo'rqitib turish hali sizga kerak bo'lsa, borliq yer yuzi hali bu katastrofalardan chiqmaydi. Agar siz javobgarlikni o'zingizga olsangiz, biz bir kuchga aylanamiz. Bir butun sevgi to'la kuchga aylanamiz. Va butun borliqni o'zimizni sevgimiz bilan, nurimiz bilan yoritishimiz mumkin. Yordam berishimiz mumkin. Butun borliqqa, yer yuziga. Har birimiz o'zimizdan taralayotgan nur orqali, sevgi orqali yordam berishimiz mumkin. Atrofimizga, yonimizdagi insonlarga, butun borliqqa yordam berishimiz mumkin. Va aynan shunday tarzda o'qilgan paytda sizda his-tuyg'ular juda ham yuqori bo'ladi. Ya'ni shu tempda o'qilgan paytda, mustaqil o'tirgan paytda, video orqali, audio orqali mas'uliyatni olib, sevgi bilan o'rganilgan paytda sizda his-tuyg'u yana ham oshadi. Ya'ni siz uje jonli tarzda his qilishdan o'tdingiz. Faqat ko'rganingizda his qilishdan o'tdingiz. Siz endi ko'rmasingizdan turib, jonli ko'rmasingizdan turib, his qila olish darajasiga keldingiz degan ma'noni bildiradi. Va bu umuman boshqa o'lcha. Va siz o'zingizni shu o'lchamga ko'targan bo'lasiz. Chunki bu kursda aytib o'tdik, kvantaviy bilimlar ham berilgan, to'ldirilgan dedik. Demak, biz hozir ayni paytda rahmat komplimentlar uchun juda ham xursandman. To'xtovsiz kelyapti komplimentlar, javob bermasdan iloj bo'lmayapti. Rahmat hammasi uchun. Tez kunda siz ham bunga kelasiz. Bunga kef olasiz siz ham. Initsiatsiya tushirganmisiz? Initsiatsiyali darslarimiz davom etyapti. Davom etyapti. Yaratuvchi onga kursi aynan initsiatsiya holatida bo'lyapti. Shu kursda bu bilimlar beriladi. Так. Ya'ni siz mana shu yo'nalishda ketsangiz, tez kunda siz bu holatga kelasiz. Yildan yilga yoshim ulg'ayayotgani emas, ya'ni tashqi ko'rinishim ulg'ayayotgani emas, yosharayotganini ko'paytishadi. Bu o'ylaymanki, hammasi ichki jarayon, ichki ishlar, ichki ishlanishlar natijasi deb o'ylayman. Va siz ham bunga kelasiz. Ya'ni siz ham ichki ishlanishlar natijasida tashqi go'zallikka kelasiz. Siz meni eshityapsizmi? Demak, siz meni bitta bo'lakimsiz. Siz meni aynan shu bo'lakimsiz. Va men ham sizni
ichida go'zalligi bor va u hali chiqishga ulgurmagan bo'lagizmi? Ya'ni har biringizda bor bu qism. Aynan hozir menda ko'rib turgan qismingiz har biringizda bor. Chunki har biringiz men bo'lagimsiz. Va har biringizda bo'lagingizni men tashkil qilaman. Har biringiz meni bir zarrachamsiz. Va har biringizda bitta zarrangiz menman. Demak, sizda ham bu go'zallik bor. Va bu yo'llardan keyin siz yetib olasiz bu go'zallikka. Energiyangiz kuchli, buni siri nimada? Shuncha yillik ishlanish natijasi. To'xtovsiz ichki ishlanishlar natijasi. Yangi profkurs boshlanadimi? Juda ham yoqdi. Ofarin. Yangi profkurs boshlanishi haqida emas, umuman bo'lmasligi haqida aytayapman. Yangi profkurs yangitdan bo'lmaydi, lekin yangitdan to'ldirilgan format sizga taqdim etilayotganligi haqida beryapman. Ya'ni mustaqil o'rganishingiz haqida beryapman. Na gullar yo'ldagi mayoqqa o'xshaymiz. Ha. Har birimiz yo'ldamiz. O'zim ham yo'ldaman. Har biringiz yo'ldasiz. Rahmat. Hozirgi aynan o'tayotgan kurslarimiz shunaqa energetik yuqori kurslar. Aynan energetik yuqori va sizdagi kuchni, sizdagi energiyani ko'rsatmasdan qo'ymaydi. Chiqarib beradi sizdagi kuchni. Sizdagi energiyani, sizdagi ichki go'zallikka chiqarib beradi. Tak. Demak, professional kurs bo'yicha beriladigan sizga aytmoqchi bo'lgan gaplarim shu edi. Agar qanday savollar bo'ladigan bo'lsa, bersangiz bo'ladi. Aynan bu kurs haqida, chunki bugungi efir shunga qaratilgan. Boshqa efirlarimizda albatta boshqa savollaringizga ham javob beraman. Xulosan, qachon olishim mumkin bu kursni? Xulosan, siz yaratuvchi ongidasiz. Yaratuvchi ongida bo'ladigan bo'lsangiz, agar psixolog bo'lish niyatingiz bo'lmaydigan bo'lsa, bu kurs sizga kerak emas. Professional psixolog kursi sizga kerak emas. Yaratuvchi ongini o'zi yetarli. Siz uchun yetarli. Hayotingizni o'zgartirish uchun o'sha kurs yetarli. Agar psixolog bo'lib, mijozlar bilan ishlayman desangiz, unda boshqa masala. Так, психолог 91. Hozir talabaman. Bitirgunimcha sizdek psixolog bo'lish orzuyim. Yetasiz orzuyingizga. Так, narxi haqida ham ayting. Narx haqida hozir men to'g'ri efirda aytsam, juda ham xunuk bo'ladi. Keling, bu savollarni administratorlarimizga bering. Stranitsani shapkasida administratorlarimizni raqamlari qoldirilgan. Bemalol ularga murojaat qilib, narxi haqida savollarni bersangiz bo'ladi. Boshqa savollarni javob beraman. Так. Men esoterikani tub-tubiga tushmoqchiman. Hozir qayerdasiz? Shunga qarab javob beraman. Thank you.
Nimaga axir siz o'zingiz aytdingiz, psixolog bo'lmoqchi bo'lmagan insonlarga ham tavsiya qildingiz profkursni. Na to'g'ri savol. Lekin yuqoridagi ishtirokchimiz bizani yaratuvchi ongi kursida qatnashayotgan ishtirokchimiz. Yaratuvchi ongini kursini vibratsiyasi umuman boshqa va bir-biriga to'g'ri kelmaydi. Ikkala kursda vibratsiyasi bir-biriga tushmaydi. Shuning uchun aynan o'sha o'quvchimizga mumkin emas. Lekin siz yaratuvchi ongi kursida qatnashmagan bo'lsangiz, sizga mumkin. Так. Juda ham o'rinli savol. Balnusha. Так. Xulosam, ustoz shikina kasbimdan ketib psixolog bo'lmoqchiman. Unda o'qishingiz kerak jonim. Unda o'qishingiz kerak. Demak, Qahramonovna, profkursda ikkinchi qismida nimalarni o'rganamiz? Profkursda ikkinchi qismida так. Yuqori o'lchamdagi meditatsiyalar o'rgatiladi. Siz 6-chi his tuyg'uingizda oshirilishiga qaratilgan mavzular bor va sizni selektivstva tabiblik bo'yicha, ya'ni kasalliklarda ham yordam berish bo'yicha, muammolarda ham yordam berish bo'yicha, ya'ni energetik yordam berish bo'yicha energetik yuqori meditatsiyalar o'rgatiladi. Karma mavzuyi chuqur o'rgatiladi. Так, va kvantoviy bilimlar ham kiritilgan ikkinchi kursda. Karma va din mavzuyiga ahamiyat berilgan. Hozir eslaganlarim shular. Так. Bu kurs aynan ikkinchi kursdan boshlab o'qishingizni tavsiya bermayman. Birinchi, ikkinchi kursda birga o'qishingizni tavsiya beraman. Agar siz birinchi kursda o'qigan bo'lsangiz ham aynan to'ldirilgan bu formatni o'qishingizni tavsiya qilaman. Chunki bu umuman to'ldirilgan format. Boshqacha ta'rif berib, boshqa trenerlarga tegib ketishni xohlamayman. Oygul, oddiy insonlar uchun profkurs hech narsa bermaydimi? O'zi uchun o'rganish yoki boshqa kurs yaxshimi? Так, oygul, o'zingiz uchun o'rganishingiz uchun biz hozir efiri boshidan buyon tushuntirib o'tdik. Aynan yordam beradi, judayam katta yordam beradi. Judayam katta yordam beradi. Agar siz esoterikani ichida anchadan buyon bor bo'lgan bo'lsangiz, ancha buncha xabaringiz bor bo'lsa, yoki yaratuvchi ongi kursi sizga judayam katta yordam beradi. Bu kursda o'lchami boshqa, lekin u ham barcha savollaringizga energetik yechim olishga qaratilgan. Mazmun on kengayishi orqali faqat. Так. Ziyodaxon master psixolog. Psixolog bo'lish uchun o'qiyversam bo'ladimi? Profkursda yaratuvchi ongida borman. Og'irlik qilmaydimi? Buni javobgarligini siz olasiz, Ziyodaxon. Yaratuvchi ongida bor bo'ladigan bo'lsangiz, javobgarligini siz olasiz. Ikkalasiga ulgurolsangiz, mijozlar bilan ham ishlash sizda vazifasi borligi uchun ulgurolsangiz olsangiz bo'ladi. Chunki mijozlar bilan ishlashning o'zini qonun qoidalari bor. Bu qoidalarsiz ishlashingizni tavsiya qilmayman.
shuning uchungina olishingiz mumkin, lekin qiynalishingiz ham mumkin. Ya'ni qanday vazifalarda eshitishda qiynalishingiz mumkin, ulgurmasligingiz mumkin. Shuning uchun aytayapman. Og'irlik borasida yaratuvchi ongini transformatsiyasini o'zisiga yetarli, uni og'irligini o'zi yetarli. U profkurs uchun ham o'ynab beraveradi. Ya'ni u profkursi og'irligi sizga ta'sir qilmaydi yaratuvchi ongida paytingiz. Так. Адамбоева Ирода. Mana ichimda isyon bo'lyapti, o'zim ham tushunmayapman, yig'i kelyapti, yig'layolmayapman. Iltimos javob bering. Hozir men javob bersam, siz ko'tara olmaysiz. Chunki siz hozir sezishim bo'yicha siz yangisiz bizani sferada. Meni javobimni ko'tara olmaysiz. Agar siz ezoterikada yangi bo'ladigan bo'lsangiz, da hozir yig'lang, to'kinishsiz yig'lang va sizga Telegram kanalimizda ochiq formatda turgan qalb xotirjamligi seminar treningini eshitishni tavsiya qilaman. Buni eshitishingiz mumkin. Siz bu o'lchamdan o'tgan bo'lsangiz, siz transformatsiya dasturiga olaman va sizga yaratib jonga kursini tavsiya qilaman. Lekin lichni hozir tavsiya berishga men haqqim yo'q. Chunki sizni hozir to'liq o'rganmasdan tavsiya berishga umuman haqqim yo'q. Bu to'g'ri bo'lmaydi. Salom Shahnoza, yaxshimisiz? Latofa Tojiyeva, assalomu alaykum. Ismingiz o'qituvchi ismlarini eslatib ketdi. Tashmidagi o'qituvchi ismlarini. Так. Sizda yana savollar bormi? Yo, men ko'tara olmayman bu savollarni. Так. Yaratuvchi ongi kursi haqida ham ozgina tushuncha bering. Yaratuvchi ongi kursi haqida bundan oldingi efirimizda to'liq unga qaratilgan efir bo'lgan, tushuntirganman. Qarab ko'rsangiz, Instagramda sahranist qilingan holatda turibdi. Bundan oldingi bir soatlik efirimiz. Uni to'liq eshitib chiqing va hamma savollaringizga javob olasiz jonim. Oynasi zararlanganini almashtirganimda hozir yaxshi ishlamayapti sensori. Так. Zarnigor, 3-chi ko'z ochish haqida hammi? Ha, bu haqida ham beriladi. Baxtiyor, va alaykum assalom. Shahnoz Ahmedova. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men kurslarda o'qishni rosa xohlayapman, lekin pul kelmayapti. Menga pul borasida qo'rquvlarim bor. Maslahat bering. Shu kursda o'qishni xohlayman. Aksionam. Men sizga hozir maslahat bermayman. Sizga to'liq maslahatni Telegram kanalidagi buloqimini och, Izabelia seminari orqali olishingizni tavsiya qilaman. Haqiqatan ham bu hamma savollaringizga javob beradi. Bu ochiq formatda bepul holatda turibdi. Bepul holatda. Buni eshitib to'liq javob olishingizni xohlayman.
bilasan. Yaratuvchi ongi kursi davomida olsam bo'ladimi prof kursini? Qaysi o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, tavsiyasiz bo'ladi. Psixolog 91 yaratuvchi ongi kursi qanday kurs bu haqida ma'lumot? Da, bunga javob beribman. Qachondan boshlasak bo'ladi? Bugundan boshlang. Kutmang. Psixologiyadan xabari bo'lmagan odam ham qatnashsa bo'ladimi? Albatta. Sizni xabardor qilish uchun yaratilgan kurs. Bemalol qatnashsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum, Shahnoz opa. Siz shortda ko'rib turganimdan xursandman. Guli Karimova. Men ham xursandman, jonim. Kursda o'qiyapman. Sanoyada opam Safiriyani yaratuvchi kursida menikiga o't deyapti, lekin prof kursni davom qil deyapti odamlarim. Demak, javob sizda. Farishtalaringiz orqali javobni oling, jonim. Men sizga javob berolmayman bu joyda. Sizni ichingizda javob. Tak. Yaratuvchi ongi kursda ham bormi sizda? Ochiq yo'q. Bu kurs ochiq formatda emas. Bu kurs endi yangi o'tilayotgan kurs, endi boshlangan kurs. Maxsuma Saidmurodovna, va alaykum assalom. Tak, Baxtiyor. Salom, yaxshi bo'lsiz. Men psixologiyaga bormaganman. Endi hozirda bilim olishni xohlayapman. Shunga konsultatsiya qilgan yaxshimi yoki kurs o'qishdan boshlagan yaxshimi? Nima maslahat berasiz? Metodikangiz juda yo'q demoqchilar shekilli. Yo'q, konsultatsiya maslahat bermayman. Ochiq formatdagi treninglarni eshitsangiz maslahat beraman. Endi boshlayotgan bo'lsangiz, Telegram kanalimizga kiring va qalb xotirjamligi seminar treningidan boshlang eshitishni. Shuni o'zida ham hayotingiz butunlay o'zgaradi. Butunlay. Turmushga chiq deb uyimdagilarim majbur qilishyapti, lekin men o'qishni davom ettirish niyatidaman va psixolog bo'lish uchun xohishim katta, qilishim kerak. Qiling, ikkalasini birga qilsangiz ham bo'ladi. Birin bilan qilish shart emas. Kamolova Zilola, jonim, yaxshimisiz? Adashmasam tugadi. Kommentariyalar hammasini o'qib oldimmi? Hamma savolga javob berib oldimmi? Yo, men telefonim sensor yana ishlamayaptimi? Menimcha hammasiga javob berib oldim. Demak, hammaga rahmat. Hammaga rahmat bo'lganiga. Ajoyib efir uchun, ajoyib qatnashish uchun. Barchangizni yaxshi ko'raman. Hammamizni yaxshi ko'raman. Hammamizni sevaman. Hammangizga minnatdorchiligimni bildiraman. Yaxshi dam oling. Bu efir saqlanib qoladi. Takroran bemalol ko'rishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Sizga ham rahmat. Yaxshi dam olinglar.